Assalomu alaykum, barcha YouTube obunachilari. Mana sizlarga navbatdagi Chester уголок imizni video обзор ini boshladik. 330 ga 230 уголок ikki xil rangida bor. Bitta havo rangi и bitta молочный, oqqa tortib ketadigan молочный. 100% моющий material ikkovsi ham. Hozir mana chang olgandan hozir men o'zim artib tozaladim ancha muncha. Yana buni artib tozalab yuvib ishlatsanglar ham bo'laveradigan narsa. Стресс lab endi anaqa qilyapti, bitta video обзор qilib qo'yaychi deb qo'yyapman. Bitta bonus narx mana shu ikki dona bor, ikki dona bor. Срочный ga kim birinchi telefon qiladigan bo'lsa, bitta bonus narxda qo'yyapman. Shoshilib ulgurib olinglar. Garantiyalari bor, nihoyatda tekis ish qilingan. Pampers prujinalari. Yog'ochiga keladigan bo'lsak, yog'och terak bularni ikkovsiniki ham terak. Bir yaqin ukaxonimiz qiladi bu ishni, nihoyatda аккуратный qilib qiladi. Ichidagi yog'ochiga "Aka", dedi, "agar sinib ketsa, boshqa qilsa", dedi, "gap yo'q", dedi, "men bekorga qilib beraman boshqa", dedi. Ana shuning uchun garantiya berib sotyapman, chunki o'zi mana shunaqa degani uchun sotyapman. Shoshilib olinglar. Ikkovsi kim birinchi bo'lib ulgib telefon qiladigan bo'lsa, 3,5 million so'm уголок, 3,5 million so'm уголок, 330ga 230. To'rtta korpus bo'ladi, ikkita tumbasi bo'ladi. Mana ikkitadan tumbasi bor, xolos, boshqa narsasi yo'q. 3,5 milliondan kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, o'ynchab bo'laveradi. Uylar to'ralar burchagiga aylanib tushaveradi. Xohlasanglar bu ko'rinishda, xohlasanglar bu ko'rinishda aylanib terilaveradi. 22 плотность мочалка ga pampers prujina qo'yilgan bo'lib ham, pampers prujina, российский pampers prujina qo'yilgan bularga, российский qo'yilgan, behijolat, garantiyalari bor. Chester уголок orqalari ham o'zini materialda qilingan, mana ko'rishinglar mumkin. Ikkoviniki ham orqasi o'zini materialida qilingan. Mana orqalari, сиденья lari pampers prujina. Mana telefon nomerlar qoldiraman. И keyin sizlarga bitta yangilik: kreslo o'yin bitdi, haligi o'ynayman degan kreslo o'yin bitdi. Telefon nomerlarini qoldiringlar Telegramda, WhatsAppda. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, misol заказ beradigan bo'lsanglar, заказ larni qabul qilishni boshladik. Bitta qora panteramizdan ham bor tayyaridan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, uni ham наличный da bor. Qora panteramizni katta размер i 430ga 230imiz bor, stollari bilan komplekt, to'rtta pufigi bilan komplekt bor. И bu ikkita chesterimiz bor наличный da hozir. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, birinchi bo'lib telefon qilgan odamga Andijon shahar ichida bo'lsa, доставка si tekin ikkovsiniki. Andijon shahar ichida доставка si bo'lsa tekin, qolgan joylarga pullik доставка si. Ana shuning uchun bonus qilib hozir endi o'zimizda labo borligi uchun Andijon ichida tashlab beraveramiz, olib kirib joylab chiqaveradi, xudo xohlasa. Vodiyga bo'ladigan bo'lsa, yo'l kiralarni kelishamiz, vohaga bo'lsa ham kelishamiz, упаковка qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz, inshaalloh. Bunisi молочный, bu ham mana shu to'rtta korpusdan iborat. Chang pang bo'lganlariga misol ancha muncha misol tozalasanglar ketadi. Misol mana моющий material, mana кожа emas, моющий lata material. Bunisi ham xuddi shu, mana моющий material, haligi to'kilib ketadigan narsa emas, xudo xohlasa garantiyasi bor ikkovini ham. Mana 330ga 230, 330ga 230. Bu ko'rinishda ham teriladi, bu ko'rinishda ham teriladi. Ikkitadan 50ga 60 tumbasi bor. Tumbalarini ham yoniga sursanglar, mana baravar. Mana turganinglarda tumbalari ham мочалка lik. Oyoqlariga keladigan bo'lsak, plastmassa ножка. 3,5 million bunisi, 3,5 million bunisi. Xon taxtasi qo'shilib oladigan bo'lsa, xon taxtasiga alohida 700 000 so'mdan xon taxtasi bor. 4 200 000ga aylanadi shunda. Xon taxtasi 700 000 so'm. 190ga 90mikin, 180ga 80 xon taxta tushadi ikkovsiga ham. Xon taxta ham qilib bera olamiz. Tumba qo'shib bera olmaymiz. Chunki bu materialimizdan ham tugagan, bundan ham tugagan. Ana shuning uchun mana shu komplekt kimni uyiga tushadigan bo'lsa, 100 000, 200 000 so'm заклад shunday tashlaysizda, qolganini borgandan keyin berasiz. Qolganini ana shu uyingizga borgandan keyin to'lovini qilaverasiz. Misol shu qabul qilib olib, shopirdan qabul qilib olasizda, qolganini xohlasangiz shopirdan, xohlasangiz misol ana shu yerdan turib klik qilib yuborsangiz ham bo'laveradi. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi числа miz yettinchi, oltimi? Oltimi bugun? 6-aprel. 6-aprel. Bugun xudo xohlasa joylaymiz inshaalloh. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ikkita наличный da срочный. Kim birinchi telefon qilganga sotamiz, xudo xohlasa.